Mana bu qarampir munchoqda nima sababdan qo'yib qo'yishgan? Kommentariyada bilganlar bitta yozib ketasizlar. 3,5 metrga 5 metr joyimizga qozon, o'choq, tandir, boklarimizni qilib berishdi. Bugun biz Farg'onani Rishtonidamiz. Rishtonlik ustakalarimizni ishini narxini yoritib beramiz. Mana shu ko'rib turgan joylaringni ofshi xizmat haqisi 10 million so'mga bitirib bergan. Arziydimi yo'qmi? Kommentariyada yozib ketinglar. Tochkasiga keladigan bo'lsak, bokimizni bitta tochkasini kafeli bilan, g'ishi bilan bitirib berishi 1,5 million so'm, rabochiy stol 1 million so'm, tandirimiz 2 million so'm, qozonlarimiz 1,5 million so'mdan tochkasi, mana bu rabochiy stol 1 million so'm. Xo'p, xizmat haqisini o'zini aytdim. Endi rasxoti xonadon egasidan. Shu yerga ketgan g'ishimiz, o'zimizning oddiy g'izza g'ishi, pishgan g'ishi, 1000 ta g'ish ketgan, 500 kilo sement, 100 kilo ahak va bitta labodan jinda kamroq qum ketgan. Kimgadir qiziq bo'lgan bo'lsa, xizmatlar butun O'zbekiston bo'ylab xohlagan fasoningizda qilib beradi. Mangal kerak bo'lsa, mangalimiz 4 milliondan 6 milliongacha fasoniga, shakliga qarab chiqarib berishar ekan. Opalarimiz, agar shu ishlar yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, do'stlarga jo'natib qo'yaverasizlar.